Shodiyor aka, nimaga boshqaga uylanib ketdingiz? Va'dalar bergandingiz-ku. Manga ham va'dalar bergandingiz. Erkakmisiz o'zi? Erkakmisan? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik. Uxlur. Yaxshi emas. Yangi kuyov, hayot qalay bo'lyapti? Ha, tushunarli, nima bo'ldi? Kechqurunlari uxlolmayapman, qiynalib ketdim. Oldin senga uylanaman deb va'da bergan qizlarimni ovozlari kechqurun bilan meni qiynamoqda. Qiynalib ketdim, to'ydan beri uxlaganim yo'q. Ko'zlarimni qara. Men senga necha marta aytdim, hamma qiz bilan gaplashaverma deb. Yaqinda uylangan amakim o'g'li bor, xuddi sani holating bo'ldi. Tentak bo'lib qoldi. Nima qilaman? Men sizga gapiryapman. Nimaga qulog'ingiz yopyapti? Men ham gapiryapman. Siz kimsiz o'zi? O'zingiz kimsiz? Men yaxshi ko'rgan qizlari bo'laman. Men ham yaxshi ko'rgan qizlar bo'laman. Keling, o'zlaridan so'raymiz. Shodiyor aka, kimni yaxshi ko'rasiz? Mani yaxshi ko'rasiz-a? Yo'q, meni yaxshi Mani yaxshi mani mani Uf, mani mani har xil ovozlar eshitilyaptimi? Ha, ha. Ko'p erkaklar ovozini eshityapsanmi? Ha. Bu yoqqa onangni ket.